O, qizigandan qizib bormoqda, azizlar. Pizzaga ananas qo'shilishi kerakmi, deyapti. Ananas bu meva. Pizzaga meva qo'shib bo'lmaydi. Yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Oson savol bu, yo'q. Qoch, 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 run deydi. Yuguryapman-ku. Qoch! Nima qo'shilish kerak ekan? Qoch, qoch. Voy, opangni. Voy, onangni gura. Voy, ey. Pizzaga ananas qo'shilmash kerak degan tillarim kuysin ha. Qo'shilish kerak. Savollarda tinchlik yo'q deydi. Sezdim. Pizzaga qo'shilish kerak ekan, azizlar. Bilmabman, uzr. Men bor. Bekor свет o'chirishdinda. Bekor o'chirishdinda. Qorong'ulikdan qo'rqasanmi, deydi. Bu yerda men o'xshatmoqchi emasman, o'zimcha o'zim mard ko'rsatib, lekin qorong'ulikdan qo'rqmayman. Ammo tim qorong'u bo'lsa qo'rqaman. Lekin qo'rqmayman, e. Qo'rqmayman, nima deysan? Uy, qo'rqaman. Qo'rqdim, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Qo'rqaman ekan. Qo'rqaman ekan. Ya qo'rqmayman. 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 Asha eshikni ochaman nima bo'lsa ham. Hech kim yo'q ekan. Qo'rqmayman qorong'ulikdan. Hozir kecha solyapman bu videoda lekin. Qisqa vaqtga debdi, biza свет larimiz o'chib qoldi. Qorong'ulikdan qo'rqmaysan deb turib, jab bunchalik o'chirib yuborish jinday haliginaqa emasmi? Nomardlik bo'lmaydimi? Mana свет bor-ku, mana свет bor-ku, nima bu xonada yo'q? Agar mana shu свет ni mana 3 tadan bittasini o'chirsanglar, хотя бы bittasini o'chirsanglar, shuni o'rtaga qo'yib bersanglar, men maza qilib yurmaymanmi? Tavakkal, ey, дух ni berma. Дух ni berma, давай. До конца boraman bu o'yin. Nima deyishyapsan sen? Roro o'ynayapti mana o'yinda.